Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan birga Olapar TV kanalida uchrashib turganimizdan juda ham xursandman. Mana bugun 12-yanvar, kechki soat 9 dan o'tdi. Hozir bizlar Sara bilan birga ko'chadagi itni ovqatlantirishga boryapmiz. Nimaga ko'chadagi itni ovqatlantiryapmiz? Havo juda ham sovuq. Havo где-то minus 20 darajada bo'lib qoldi. Hozirda bizlar mana Sara bilan birga boryapmiz, mana yo'lda, mana o'sha yerda qo'shnimizning iti, hozir qo'shnimizning o'zi dachasida yo'q. Lekin İti bana bu köşede yotadı. Uşanga uşa itne ovqatlantirishga boryapmiz. Mana şu yerde mana bu yerde it yotadı. Ana o yerde hem itler var iken ha, bir yerde kim yine yatıptı, o korunma yaptı. Bana şu uyçası, uyçası içine kırıp yatadı bazı, bazı taşkarı da uzun hem korunma yaptı, kayırda yatganı. Sara, sık. Kameranı uçurup bana Sara'nın avukatıdan azrak olduk. Şu avukatını biz beramız. Ana qadrli do'stlar, boya ko'rinmayotgan edi. Sara. Ko'rsataman mana. Oldiga tashadik, olib kelgan ovqatimizni. Endi yeyishni kutamiz. Oldiga bora olmayman, nimaga deganda o'zini territoriyasini himoya qilyapti. Bizlar uni territoriyasiga kirsak noto'g'ri ish qilgan bo'lamiz. Tembolli Sara oldimda. Bu it bizni teritoriyasini himoya qilyapti. Ovqatini oldiga tashladik mana paketda. Endi sal chetroqqa borib kuzatamiz. Oladimi, olmaydimi? Hozircha baqirib turibdi. Lekin bilmadim, oladimi, olmaydimi? Qorni och, lekin 100% bilaman. Nimaga deganda ovqat beradigan odam yo'q bu itga. Sara. Sarani o'zi. Oldiga tashadik endi. O'zi olar, hidini sezib. Och bo'lsa. Qadrli do'stlar, ko'chadagi itlarni ham esimizdan chiqarmaylik. Ko'chadagi itlarga ham ovqat beraylik. Nimaga deganda u itlar ham och, qorni nimasi yo'q, ovqat beradigan odami bo'lmasa, ular ham bu sovuqda o'lib qolishlari mumkin. Hatto bitta itni jonini saqlab qolsak ham katta gap. Hozir mana qo'limda perchatka, lekin shunaqangi qo'lim sovuq qotyapti, shunaqangi qo'lim sovuq qotyapti. Вообще страшно aytib bo'lmaydi bu sovuqni. Jon. Bilmadim bu itlar qanday. Agarda ko'chada, ya'ni uyi yo'q odamlarni ko'rsangiz, nima deydi? Daydi. Qo'pol qilib aytganda, bomjlarni ko'rib qolsalaringiz, kim qaysi viloyatdan bo'lsa, mana shu pastda mana shu yerda nomerlarni yozib qoldiraman, nomerlar chiqadi.
Oşan nomerlerge telefon kılıp ayçlarınız mümkün. Sto köçede körüp koldum. Yok ki köçede yotuptu, muzlap kolgan. Telefon kılıp ayçlarız. Davlatımızlarge issiq joy, ovqat yotışga issiq joy berişadi. Videonu maksimal dostlarınızga tarqating. Sababı dostlarınız ham ko'rsin bu videonu. Qo'ldan kelguncha yordam bersin, qo'ldan kelguncha yaxshilik qilsin. Men rostini aytsam, shuncha kiyinib chiqdim sovuqda. Bir karamga o'xshab, lekin baribir ham sovuq qotyapman. Shu darajada havo sovuq bo'lib ketgan. Qadrli do'stlar, video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Videoni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Hammaga omad, hammaga xayr.